Assalomu alaykum, Vodiy savdosi kanali bilan birga bo'lishni ixtiyor etgan barcha aziz yurtdoshlarimizga a'lo kayfiyat. Bugun haftani seshanba kuni biz doimgidek chust mashina bozorida hozir va hozir sizlar so'ragan avtomashinani e'tiboringizga havola etishun shay bo'lib turibmiz. E'tiboringizga havola etamiz. Bugungi videorolik juda ham qiziq bo'lgan. Roligimiz biror daqiqasini ham o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rishingizni tavsiya etaman, chunki siz so'ragan avtomashinalar mavjud degan umiddaman. Demak, bitta-bittadan like'ni bosamiz. Videorolikdan avvalida kanalga obuna bo'lmaganlar juda ham ko'pchilik obuna bo'lmasdan ko'ryapti ekan. Kanalga podpisatsiya hamda qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysangiz, biz qachon videorolik joylasak kanalga birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Demak, kanalga obuna bo'lamiz va bitta-bittadan like'ni bosamiz. Videorolikni ko'rishda davom etamiz. Biz rolikni boshladik. Lasetti so'ragan yurtdoshlarimiz uchun 2006-yilda ishlab chiqarilgan 20% kraska bor ekan. Pozitsiyasi 2 bo'lish kerak adashmasam. 268 000 yurgani dedik. 268 000 yurgani bo'lsa, xo'p, motor moy yemaydi, suyitili butun dedilar. 2006 rol geraliga prosto emas. Bo'ladi, geraliga bo'ladi bular hammasi. Pultdan bor. Pultdan bor ekan aka. Pult bor, ovoz eshitdinglar, hozir ko'rsataman. Suyitili o'ziniki, motor moy yemaydi. Hadoy qanaqa endi aka buni? Avazatorlar qo'yilgan, hadoy yaxshi. Sizga bosib qo'ysak-chi. Demak, ballonlar o'rtacha. Pult bor. Mejigar pultda? Pult bor. Pozitsiya adashmabman, 2 ekan pozitsiyasi. Xo'p. Kluch tegmagan, butun yaxshi. Mana chixol. Leonim qo'yib olish kerak. 268 000 dedik avtomashinani. Xo'p, ichki holatlari mana remont talab emas. Ustiga bormaysiz. Mana bu yo'l yomon emas. Saksontalik bo'ldi. Mana 80 tali temir metan. Dokument qanaqa endi aka bu? O'z nomingizda? Zapas balon yaxshi. Pollar butunmi? Butun. Butun, butun. O'zidan qolar gap yo'q aka. Sal yo'lida qilib aytsak, tezroq sotishga imkon bo'ladi, xudo xolasa. Buni aytdingizki, aka 4.5 dan o'tib beraman dedingiz. 19 million bankda puli bor dediz. 4.5 kami bor. Xullas, sizlarga Lasetti so'raganlar uchun Lasetti avtomashina oladi, gazni quyib yuraveradi. Motorga rasxod yo'q. Yaxshi hadoylar, hamma yoq zo'r. Gazni quyib yuraveradi. Bo'ldi. 4.5 ming kami bor sizlarga Lasetti avtomashina. Telefon qilinglar, kamchiligini gaplashaverasizlar. Telefon raqami aytib berasak? 97lik. 622 77 87. Salomat bo'ling. 2011-yilda ishlab chiqarilgan, ikkinchi pozitsiya, 80% kraska yurgani 300 000 bo'ldi. 01 shetta bitayaptimi? Ha, shetta bitadi. Xo'p, demak, motor moyi yaptimi yo'qmi? Yo'q, yangi. Moyi yemaydi, yangi qilingan. Qancha bo'ldi qilinganiga? Abkatkadan chiqdi. Atlanta akkumulyator. Xo'p, gidravlika, ABS bor albatta. Reduktorni ko'rdingiz? Temir metanmi? Temir metan. Mo suyitlar butun mish qilib. Va almashganmi? Uloq bo'lmaganmi? Yo'q. Bo'pti. Suyitlar butun shilingan, 80% deyilyapti. Bitta uzoqroqdan ko'rsataveramiz. Balonni holatini ham ko'rsatsam. 4 ta balon bir xil dedilar mana. Balonlari yaxshi xullas. Pult bor. Pult bor. Pozitsiyasi 2. Mana. Pozitsiya 2. Kluch tekkan ekan. Almashgan ekan. 11 dedik. Chixol bor. Gazon poligdan tashlangan. Yurganini aytdik boshida. Bitta qaytarib eshitib olsak, yozib qo'yilaveradi keyin. Mana. Bu yo'llar yomon emas, holatlar o'rtachadan yaxshiroq.
Bir uzoqroqdan ko'rsataveramiz. Sekin mashinalar ham kelyapti, xudo xolasa. 100 sali temir metan. Pol yaxshi, yomon emas. Zapas balon bor. Mana. Aka, bahosini sal yo'lda qilib ayting, mo'jizaga yaqin qilib, tezroq soting. 5800. Necha o'tib berasiz? Ozmoz 5800 o'tib beryapsiz. Variant nima bo'lyapti? 1.5 ming puli bor odamga 5 yilga kredit beriladi. Em maladis, 1.5 ming puli borga 5 yilga olib berilaveradi. Yo'q, kelishilaveradi, kamchiligini har dorda o'zi bilan telefon alo alo gaplashilaveradi. Dokument shetda bitadi dedingiz, unaqa bo'lmaydi dedingiz. Muammo emas. Bo'ldi, 1.5 ming puli borga 5 yilgacha mana sizlarga Lacetti avtomashina. Telefon raqami aytamiz. 99. 638. 638. 98. 298. Hozir mashina nima chiqim bor? Motor yangi qilin dedingiz, xadoylar yaxshi dedingiz, balon yaxshi, metan bor ekan. Yo'q, faqat gazni qo'yib yurish kerak. Oladi gazni qo'yib yuraveradi. Bo'ldi, telefon raqami. 99. 99. 638. 638. 298. 298. Adashmadik, Telegram imolamiz bor. Yo'q, imo yo'q, Telegram bor, boshqa nomlar. Aytoring. 90lik. 050. 0098. Salomat bo'lasiz. Qadrdon yurtdoshlar, avtomat korobka Lacetti so'raganlar, avtomat korobka Lacetti 2010 dedingmi? 2010 3-chi paysa. Kraskasini qanaqa dedik? Toza. 250 2000 yurgan kraskasi top toza. 3 avtomat korobka. Hop, demak, konditsioner, metan, temir aka. Temir metan, motor moy yemaydi dedingiz. Zo'r. Kraskan toza dedingiz. Usulitli o'ziniki albatta. Zo'r. Motorlar ko'rdingiz, ko'rsatib qo'ydim. Abezlar bo'ladi albatta. 3. Mana bir. Avtomat. Salon yaxshi, o'rtachadan yaxshiroq. Ha, pulti bor, mejgar pult. Lyuk. Holatlar, ichkarlar, chixollar, polik. Polik qilib olish kerak, lilionim yo'q xullas. Ha, mana. Yurganini aytdim boshroqda, qaytarib bir eshitib olamiz, keyin yozib qo'yamiz, xudo xolasa. Tikti joylarda sarlavhadagi rasmga, keyin yana yozuvlarda xatoliklar bo'lyapti, anglashilmovchiliklar, to'g'risi shogird bolalarga beramanda. Shogird bolalar adashib qolyapti, qanaqadir qizlarga xayoli ketib qolyapti, bilmayman. Shuning uchun uzr so'rayman, imkon bo'lsa endi bundan buyog'iga vaqtdan qizg'onmasdan o'zim vaqt ajratib, montajlarni ham o'zim qilishga harakat qilaman. 100 tali shumka bo'lgan, polni shumka bo'lganmi aka? Polni shumka bo'lgan. Bo'l, zapas balon ham yap yangi. Dokument qanaqa endi aka? Generalmi? Bahosini, ha, bahosini qancha dedi aka? 8000 kami bor. 8000 kami bor. Savdo bo'ldimi bo'lmadimi? Qanchaga bermagansiz? 6800 ga bermagansiz. Endi aka, bu yarim puli bor, olib ketaversin deyapsiz, 1 yilgacha. Yarim puli bor bo'lsa, 4000 puli bor, olib ketsa bo'laveradi, 1 yilgacha variant qilib beraverasiz. Bo'ldi. Dokument o'zlar nomlarida ekan. Hozir oladi, mashinani chiqimi yo'q, gazni quyib, maza qilib minib yuraveradi. Bo'ldi aka, gap yo'q, mana sizlarga Lacetti. Ha, 2010 yurgan 268 ming. Kraska toza 3-chi pozitsiya, olasiz, gaz qo'yib yuraverasiz. Yarim pul bor, ana variant ham qilib beraman dedi. Aka, telefon raqamingizni aytib beraverasiz. 93lik. 778. 11.41. Aka, salomat bo'ling. Bozor desin. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, yana bitta Lacetti avtomashina 2010-yilda ishlab chiqargan. 190 ming dedingiz. Yurgani qancha dedingiz? 190. Yo, kraskasini. Kraskasi yo'q. Kraska toza. Xo'p, qaysi bir ekan lekin? Pozitsiyasi 1. 190 ming. Xo'p, 2010 bo'lsa, motor ochilmagan bo'ladi. Kraska toza bo'lsa, metan bor, 100 tali temir metanmi? Yo, kapronmi? Yo'q. Temir? Temir. Xo'p, Delkor. Konditsioner bor albatta. Pozitsiya 1. Bir uzoqroqdan olamiz. Chiroyliroq qilib ko'rsatamiz. Bu
Balonlari, balonlar yangi, pult bor, mejga pult. Hop, mana. Bir degandik. Bo'lgan, chixol bo'lgan. Polik bo'lgan 190 ming. Audisistema. Yomon emas, bular yaxshi holatlari. Qani ochib qo'ysa yo'qdani. Mana. Mana jentra turibdi qora. Ruxsat bersa buni ham olamiz. Mana. Qani? Metan, temir, ko'rdingiz 100 talik dedik. Oy bu og'ir pollari bor ekan bitta. Och juda ham qiyin bo'ldi to'g'risi. Qolgani nima bor ekan ha? Mo'jizalar tadbirkor aka. Shumka bo'pti. Bitta narsa qilib ochib oldim e. Xo'p, zapas balon bor ekan. Mana bu polni ko'rdingizmi? Yo'q, og'ir ekan. Bahosi boyaga aytgan baho sal tikroqmi? Sal yo'lida qilib aytding, mo'jizasiga yaqinroq qilib, tezroq sotib yuboring. Oxiri jichi o'tib berasiz. Ha, 7.5 ming bo'lishi. Eng oxirisini. Jichi o'tib bermaysizmi? Yo'q. Naqsa ne degan odamga? Har doim ketkizib yubormang. Yo, 7.5 mingga mana bir rullari bor uyda. Qo'shib beraman. Ha, bo'ldi. Mali bir rullari bor ekan, ularni ham qo'shib berar ekan. 7.5 ming oxir baho ekan. Ularni ham qo'shib berasiz. Diskalar hammasi bor. Bo'ldi. Beraverasiz, hammasini qo'shib berasiz. 7.5 ming oxir baho. Bo'ldi. 2190 ming yurgan kraska toza birinchi pozitsiya, 100 talik temir metan, mali rullar bor ekan, saka diskalar bor ekan, ularni hammasini qo'shib berar ekan, 7.5 eng oxir baho ekan. Telefon raqam, to'xtang, variant bo'layaptimi yo'qmi? Variant yo'q. Bankdan pul olib beryapsizmi yo'qmi? Yo'q. Naqd. Bo'ldi. Telefon raqamingiz aytavering. 97lik. 3-7. 3470. Telegram imo? Telegram imo hammasi bor. Hammasi bor ekan. Salomat bo'ling. Demak, qadrli yurtdoshlar, siz so'ragan avtomashinalar simka qilishdan davom etamiz. Spark avtomashina 2013-yilda ishlab chiqarilgan, bir 20% kraska bor dedilar. 90 ming yurgan ekan, xolos. Balonlarini ko'rsak, balonlarning holatlari yaxshi yomon emas. 2013 bo'lsa, pozitsiyasi 2 ekan. Xo'p. 2 gidravlikar, reduktor, konditsioner, motor moy yiyaptimi yo'qmi aka? Moy yegan yo'q. Usitlar yaxshi, yomon emas. 2013 bo'lsa, bir o'ng tomondan ham chiroyliroq qilib ko'rsatib qo'ysak. Spark so'raganlar, Spark avtomashina 90 ming xolos. Akaxon, qalaysiz? Assalomu alaykum. Kim olinglarmi? Zumsaga? Yaxshi dam oldingizmi? Bo'lyaptimi ishlar aka? Xo'p, demak mana bu yoq. 2013 13 kulch solinmagan, yaxshi. Xo'p, demak bor chixol, polik bo'lgan. 90 ming dedik, bir ko'rsatib qo'ya qoling. Mana. 90 ming. Demak, 2 airbag pozitsiya 2. Zavodskoy uzun audio sistemasi. Orqalarga pardalarni tortib qo'yishibdi. Mana bu yoqlar, xullas yaxshi yomon emas. Avtomashinani holati yomon emas. Faralar alishtirilgan, mers fara qilingan. Demak, mana bunaqangi chaqa chuqqalar bor ekanda. Mana bitta ham bo'lgan ekan. Metan 75 talik ekan, kattasidan 65 talik emas. O, zapas balon bor. Sizlarga ko'rinmagan bo'lishligi mumkin, lekin holati yaxshi. 2013 90 ming yurgan kraska bir 20%, mayda chuyda petnolar hisobiga. Deyishdi, mana shu zona bo'lgan ekanda, mana bu sezilib turibdi. Mana bu nimasi bor. Spaklyovka bo'lgan. Bahosini aka 5200 dan dedingmi? Qancha dedik? 5.5 mingni o'tib beryapmiz. Savdo bo'ldimi bo'lmadimi bu? Yo'q. Savdo bo'lgan yo'q. Variant qanaqa bo'lyapti? Variant yo'qmi? Bankdan pul olib beraverasiz? Bankdan pul olib bersangiz bo'laveradi, bo'ldi. 5.5 ming kam bor. Hali savdo bo'lgan yo'q ekan.
variant bo'lmasa, lekin bankdan pul olib yuraman deyman. Yarim pulini olib bersa bo'laveradi. Unda yo'q bilmadim. 2,5 ming deylik. 2,5 ming. Aka, telefon raqamingizni aytib berasiz. 95 300 0755. To'g'ri aytdimmi? Telegramingiz bormi? Bitta savol, mashinam savol, nima chiqim bor? Oladi, gazni qo'yadi, minib yuraveradi. Bo'ldi. Salomat bo'linglar. Yana Spark, mana Spark. 2011-yilda ishlab chiqarilgan kraska toza, 256 ming yurgan, birinchi pozitsiyadagi Spark avtomashina. Tanishib chiqamiz. Demak, balonlar holati o'rtacha. Paysa bir bo'lsa, kraskasi toza bo'lsa, sekin tanishsak, kichkina motor. Kichkina motor, konditsioner yo'q, rul gidravlika prostoy emas. Bor. Metan o'rnatilgan ekan, Delcor. Oho! Choy ichib o'tiringlar. U uchta bloger choy ichyapti. Bo'ldi, hop. Spark avtomashinalar. Mana. Простой, ручной, чехол, бор чехол, полик буян. Чехол полик буян. 250 қанча мингам дедик? Мана. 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 Хоб, ёғлар яхши, ёмон эмас, хуллас. Узоқроқдан ҳам оп кўрсатамиз. Qatta turibdi. Bo'ldi, mana shuni olib sizga o'tyapmiz. 75 tali temir metan. Qani suvlar tushib ketdi. Qo'yamiz. Buni bahosini aka 5200 dan o'tib beraman dedingiz. Ozgincha kami bor. O'tgan bozor 4600 qilishda bermadim dedingiz. Demak, 2011 kraska toza birinchi pozitsiya 75 tali temir metani bor. 253 ming 256 ming yurgani. Dokument qanaqa edi endi? Toza. O'zimizning nomimiz. Hozir mashinani olamiz, moy yemaydi motor, gazni qo'yamiz, masaqa yuraveramiz. Rasxod qilmaysiz. Olasiz, minasiz. 5200 kam bor. Endi aga to'xtang. 4600 ga beraman. Variant bo'layaptimi, yo'qmi? Yo'q, variant yo'q, naqd pulga. Naqdga bankdan pul olib berishingiz bo'ladi. Yo'q. Yo'q, bankdan ham olib bermaysiz. Alhoja xo'jaliyu, sizga pul beradi-ku, baba. Ko'ramiz. Telefon qilishsin, kamchiligini xaridorda o'zi bilan gaplashasiz. Telefon raqamingizni aytib berasiz. 99 519 519 2294. Telegramingmi? Shu nomerda. Bor, salomat bo'ling. Hurmatli aziz yurtdoshlar, Nexia 2 so'raganlar uchun mana iltimosingizga minnatdor. 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, kraskasi mana shu chap qanotni o'zida shofyor tomonda bor ekan. Qolgan joylar kraskasi toza dedilar. Xo'p, 2011 yurgani qancha dedi aka? 240 ming yurgani ekan. Xo'p. Lux konditsioner. Akkumulyator yangi, rul gidravlika prostoy emas. Lux. Demak, metallar bor, temir metalli. Sons gibrid 240 ming bo'lsa, motorni ochmadik, hali moy yemayapti deyaptilar. Xo'p, sekin ko'rsatib o'rsak mashinani. Svetilni o'ziniki. Mashita dedi. Ayishdan bu yo'q, uncha sezilmadi lekin. Bor deshdi. Sezilmaydigan darajada. Pultlar ham bor ekan aka. Balon yaxshi, baloni yaxshi. Mijgar pult bor. Lux. Lux qanchada? 240 ming, xo'p. Mana zavodskoy sistema. Chexollar to'qilgan, chexol qilmaysiz. Poli qo'yish kerak ekan, lekin uni qilib. Mana. Yaxshi avtomashinani holati. Xadoylar zo'r, balonlar yaxshi ko'rdingiz. Yangi demayman, lekin yangi de. Holati yaxshi, xullas. 2011 240 ming kraska shofyor tomon oldi, qanot chap tomon. Qolgan joylar top toza. Pollar yaxshi, a'lo darajada, zapas kamalar ham bor. Demak,
Bu avtomashinalar bahosini 5,5 mingdan o'tib beramiz deyaptilar. Aka, variantdan bo'lyaptimi bu? Bankdan olib berilaveradi. 2,5 ming puli bor, bankdan pul olib berilsa bo'laveradi. Bo'ldi. Demak, 2,140 ming. Mana shu chap tomon qanotni o'zi qolgan joylari toza. 5,5 kam bor, bankdan olib berilishi mumkin. Aka, savdo bo'ldimi o'zi? Bu qancha bermadingiz? 5 ga bermagansiz. Ha, bo'ldi aka. Telefon raqamingizni aytib bersangiz bo'ldi. 5 ga berilmadi, 5,5 kam bor. 90 93lik 941 3341. Bo'ldi aka, salomat bo'ling. Mana Nexia. Hurmatli yurtdoshlar, mana 2009-yilda ishlab chiqargan yana bitta Sanlo rangdagi Nexia avtomashinamizni, mana shu yerda kraskasi bor ekan, o'zi sezilib turib, sal sarg'ayib qolgan, rang o'zgarib qolgan. Qolgan joylari toza bo'lsa, xo'p, 2009 293 ming yurgan ekan. Dokumenti o'z nomingizdami, aka? Dokumentlarim. Dalam nomida deyishyapti. Demak, yo'q, buni qo'ymaylik. 1 ming tushib turib, qo'yib qo'yaveramiz. Sons gibrid, Lux Container, akkumulyatori yangi, mana ko'rib turibsiz, yaxshi, yangilamiz. Rul gidravlika prostoy emas, metan, temir metan. Usitili butun. 2000, mana 9. Yaxshi buyoqlar. Buni yoporing. Bir zo'roqdan ko'rsatamiz. Xullas, Nexia 2. Bugun chust mashina bozoriga avtomashinalar kam, mana. Bu yoqlarda bor-u, lekin bu tomon kam. Misol vaqtliroq keldim. Sizlarga vaqtliroq e'tiboringizga havola etish uchun poliglar bor, chexol qilingan, 293 ming yurgani dedik. Holatlar yomon emas. Mana. Eshiklargacha ko'ringlar. Qani orqalari? Mana shu orqasini ochib beriga bir ko'rsatib o'ramiz. 2009, 293 ming. Qanot ko'rsatdim o'ng tomon. Qolgan joyi toza. Temirda endi bu. Mana temir polni ochmay qo'ya qoldim. Mana shunga yordam berasiz. Poli yaxshi, mana endi yuvilgan hisobiga oz-moz gul bo'lib qolgan, chirib ketmagan lekin. Mana pol. Busbutun. Zo'r. Zapasi ham bor, damkir tubchigacha bor. Endi aka, boyiga aytgan baho. Ha? Aka dicha balatroq bahona aytgandi, maqsad sotish bo'lgandan sal yo'lda qilib aytamiz-da, tezroq sotaylik deganim uchun akam aytyaptilar, 5200 dan o'tib beraman deyapsiz. Varianti bo'ladimi yo naqd kam aka? Variantga yo'q, lekin bankdan pul olib berishingiz mumkin agar so'raydiganlar bo'lsa. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. 2993 ming yurgan, xullas sizlarga 10 qanotda bor, qolgan joyi toza 100 sal temir metani bilan chexol poliklar bo'lgan. Balolar holati o'rtacha. 5200 dan kami bor ekan. O'zi aka 6000 deganda. Sal yo'lda qilmasangiz bo'lmaydi deganim uchun 5200 mayli. Kicha kam bor deb qo'yaring dedim. Aka, telefon raqamingizni aytib bering. Dadasi nomlar degan dokument. Telefon raqami 99. 99 805 805 7591. 7591. Salomat bo'ling aka. Hurmatli do'stlar, yana bitta Nexia 2 2008-yilda ishlab chiqarilgan, sal gullagan hisobiga bir 10% ga borib bormaydigan dedingiz. 288 ming. Mijgar pulti bor. Bo'ldi, xo'p. Demak, sons tramblyor, motor moy yemaydi, zo'r dedilar. Akkumulyator mana yangi holatini ko'rdingiz. Rul gidravlika prostoy emas, temir metan deyishdi. Temir metan bo'lsa, udar kaltaklar yo'q. Xohlagan ustasiga ko'rsatib olaversin bemalol. Eng professionali bo'ladimi? Tozaligiga javob deyishyapti. Butunligiga. 2008, 288 ming. Endi dokument qanaqa endi? Generalimi aka? Hadoylar zo'rmi? Hado emas, hamma yo'q zo'r. Xo'p. Pult bor. Aha. Bo'ldi. Bor chexol. Chexol bor, polik qilingan. 200 bo'ldi, zo'r.
Audio sistema 288 ming dedik. Moylash kerak buni. Mana. Temir metan. Temir metan. Pol normada, zapas bo'lon ham shunaqa. Mana. Nubahosini jiccha qimmat aytibordi hozir. Sen arzonroq qilishga harakat qilaman o'tamanda. 2008-288 ming yurgan mayda chudalik gullagan bo'ladi, sal zangchalar bo'ladi. Shunaqalar hisobiga 10% ga borib bormaydi dedi. Qani bahosini qancha dedingiz? Boyagi jiccha balatroq. 5.5 ming. Sal yaqinroq qilib ayting. Yo'q, yaqinroq bo'lsin. Yaqinroqmi? Yo'q. Voy, oshganiga sizlar ham oshayapsizlar. Bo'l, hop, 5.5 kam bor. Savdo bo'ldimi, bo'lmadimi? Hozir keldi. Bu birinchi bozor. Variant nima bo'lyapti? Eshitma yo'q. Naqd beradi, o'tkazadi. Naqd, naqdga. Bo'l, hop. Telefon raqam aytaverasiz. 90 lik. 740. 78. 12. Salomat bo'lasizlar. Nexia bir so'ragan yurtdoshlar, 2006-yilda ishlab chiqarilgan bir 15-20% kraska bor dedik. Motor moy yemaydi. 260 ming dedingizmi? 260 ming yurgan ekan. Xo'p, demak, motorning holati zo'r. Moy yemaydi. Rul gidravlika prostoy emas, akkumulyator yaxshi. Metan, temir metan deyishdi. Mana bitta ko'rsatib qo'yay. Ustitlarni ko'ring. Ustitlar uzun aka. 2006. Endi dokument qanaqa aka? Tirichilikmi? Tirichilik. Tirichilik. Bo'ldi, hop. Ruxsoratdan ko'rsatib qo'yamiz. Balonlarning holati. Balonlari yaxshi. Hadoychi, hadoy aka. Hadoy zo'r. Hop. Chixol polik. 264 ming yurgan ekan. Audio sistema bor, pionermi? Pioner emas, lekin audio sistema bor, har qalay, yaxshi. Yomon emas. Orqasini bitta ochib ko'rsatamiz. Metan 100 talik. Qani? Ana zapas. Qanaqa? Bahosini mo'ljalga yaqin qilib ayting. 5200 kam bo'lib turibmiz. Ha? 700 lik bo'lsa deymi? 4700 dan ozmoz kamini qilib berasizmi? Naqsaniyapti odam. 5000 da, ozmoz mayli kamini qilib beramiz. 4700 kam bor. Variant nima bo'lyapti, aka? Gaplashamiz, telefon qilishamiz. Telefon qilsin, kamchiligini gaplashaveramiz. Variant ham qilib beraveramiz. Uzoq muddat emas, qilib beraveramiz. Bo'l, xo'p, 4700 kam bor sizlarga 2006 264 ming yurgani, kraskasi 1.20% edi, 100 tali temir metan, 4 ta baloni yangi. Olasiz, gaz qo'yasiz, yuraverasiz. Telefon raqami aytavering. 94 301 62 62. 301 262. Telegram imola bormi? Bor. Salomat bo'ling. Matiz so'ragan yurtdoshlarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan, shofyorda eshigida kraska petno bor ekan, qolgan joylari toza dedi, 140 ming yurgani, metallar o'rnashtirib qo'ygan. Xo'p, bardoy qizil rangdagi Matiz avtomashinaning balonda holati o'rtachadan sal sayozroq, bir imkon bo'lsa yangilavsa ham bo'laveradigan holat ekan. Demak, konditsioner bor, rul gidravlika, prostoy emas, motor moy yemaydi dedilar. Metan bor, reduktor ko'rdingiz. Usitlari yaxshi yomon emas. Demak, uzoqroqdan ko'rsatib qo'ysak-da. Bardoy kimgadir oq, kimgadir qizil. Kimgadir yashil, xullas qora. Har kim didiga ma'qul bo'lgan rang avtomashinani olib minadi. Xuddi shunday har xil avtomashinalar rangidan ham ko'rsatamiz. Bir orqasini shundoq qo'ysak, polik lelonim qilish kerak, chixoli bor. 140 ming deganda mana bir ko'rib qo'yinglar. Audio sistema bor, o'rnatilgan. Mana yuqorilar. Mana orqalari.
Aka, dokument qanaqa endi bu? O'z nomingizdami? Dadangiz nomida tirichilik emasmi? Ha, bo'ldi. Zapas balon bor ekan. Zapas balon bor ekan. Eskiroq ekan. 65 tonlik metallni bilan bor. Endi aka, sal yo'lida qilib, mo'jarizga yaqinroq qilib aytsangiz, tezroq sotamiz. 3.5 kam bor. Savdo bo'ldimi bu menimni? Qancha bermadingiz? 3.3 ga bermadingizmi? Chunki 100 so'm kam ekan xolos, demasam-a? Yo, variantga so'radi, 3.3 ga bermadingizmi? Variantga naqd bo'lsa beraverasiz, to'g'rimi? Bo'ldi, xo'p. Xullas 3.5 kami bor, kamchiligini o'zlaring gaplashaverasizlar. Variant bormi yo'qmi? Variant yo'q, naqd bo'l. Telefon raqamingizni aytib bering. 99 791 5691 bo'ldi, salomat bo'ling. Ha, demak 2004 dedingiz. 2004 metallari bor, tomdan past kraska deyapsiz. Endi buni qayerdadir kaltaga bo'ladi. Ha, bo'lish. Kaltaga bo'lish kerak. O'z olganimga qancha bo'ldi dedingiz? 1 yil bo'ldi. 1 yil bo'ldi olganingizga? Bo'ldi, xo'p, motor moyiyaptimi yo'qmi? Yo'q, umuman yemadim. Rasxot bo'lmasding? Yo'q. Xo'p, metan bor, temir metan? Ha, temir. Atlant akkumulyatori. Rul gidravlika protsessor emas, tamom emas, xo'p. Demak, ustitillar. Tomdan past kraska bo'lsa, mana shu o'ng tomondan ham bitta ko'rsatib qo'ysak. Dokument qanaqa endi, o'zidami yo? Generalni qidirib olganmiz. Generalni? Balonlar yomon emas, o'rtacha. Cha zo'r emas, generalni ekan. Akani o'zlarining nomlarida emas ekan. 1 yil bo'lgan ekan olganiga. Chexol bor. Gramcha, polik, lelonim bo'lgan. Poliga bo'lgan xullas audio tizimi bor, mana. Bu yoq endi bir 130 mingni ko'rsatyapti. Mo'jalda to'xtab qo'ygan 2004 dedik-da, to'g'rimi? 2004. Xo'p, mana. Bugun 40% bor-da kraskasi. 40%. Bo'ldi, qani? Mash orqani ochib yuborasizgandan keyin o'tiring, o'tiring, o'tiring. Eshitma bu meni. Pioner. Ishlaydimiz qilib? Ye. Yorib yuboradi, deng? Qancha? Voy, bu 65 talik. Xo'p, i zapas nima? Zapas bormi yo'qmi? Zapasi yo'q. Zapasi yo'q. Qilib bermaysizmi? Bo'lmaganda. Ha, bo'ldi, xo'p, zapas yo'q. Lekin balonlari yomon emas, yuraveradi 5-6 oy. Endi maqsadimiz sotish aka. Qimmat aytsak, aytdi ham, bu yerda ham sota olmaymiz. Yo'lida qilib ayting, uyingizdan xaridor kelib olib ketsin. Endi yo'lda qilib beramiz-da endi. Qancha sal mo'jalga yaqinroq qilib ayting, xaridor ketib olmasin. 32lar atrofida. 32 dan o'tib beryapsiz-a? 30 milliondan oz-moz naqsaniyapti odam, xaridor. Oz-moz o'tib beryapsiz 30 dan. Shuni gaplashay. 30 dan deng. Uyizga kelaversin, ha? Bo'ldi. 30 million kami bor. Bitta savolda, hozir mashinamiz nima chiqimi bor? Nima chiqimi yo'q. Chiqimi yo'q. Oladi, minadi. 30 million kami bor, 2004, 130 mingni ko'rsatgan ekan. Balonlar o'rta holati yaxshi. Moy yemaydi dedingiz? Ha, javob. Yemaydi. Bo'ldi. Telefon raqamingizni aytasiz? 93 kodi bilan 675 4380 5. Bo'ldi aka, salomat bo'ling. Telegram, Imo bormi yo'qmi? Bor. Matiz so'ragan yurtdoshlarimiz 2013-14 kraska top-toza 47 ming 13 km yurgan ekan. Dokument qanaqa endi? O'zingizlar nominglarda? Balonlarning holatini ko'rdingiz? 6 oy bo'lgan. Yangi, xo'p. Yangi akkumulyator, ochilmagan. Ochilmagan. Zo'r. Lux kondisioner, rul gidravlika, protsessor emas, metan bor, temir metan? Metan temir. Metan temir. 89. Hop, 89. Bitta aka oldini yopingchi, chiroyli bo'lib tursinchi bu. Zo'roqdan bir ko'rsatsak. 47 ming o'zi yurmayapti. 13 ga 14 bo'lsa 6 yil bo'pti-yu. 6 yilga 47 ming hisobmas. Qani mana, polik chexol bo'lgan. Polik yo'q. Lelon ham qo'yish kerak-da. 47 mingni ko'rdingiz. Заводская авто система. Колхозный очко.
Demak, matlar ko'ringlar, mana kluch plush tegmagan. Yaxshi. Expansioner dedik. Ochavering aka, o'shani ham. Xo'p, mana 65 talik metallar o'rnatib qo'yibsiz. Zapaska balonlari bor ekan. Bo'ldi. Demak, sal mo'jizalarga yaqin qilib aytsang, xudo xolisa har doimlar kutib turibdi-da. Yo'lni qilib aytaverasiz. Nech pul deyapsiz buni? Begam turmi? Ha? O'tib beryapsiz. Qanchaga bermadingiz? 48 ga bermadim. 5200 dan oz-moz o'tib berasiz. Salpan. Salpan. 5200 ozguncha kami bor. 2013 motor 47013 km. Ruyibdi kraska toza 65 talik temir metal lyuks konditsioner 89. Xullas 5200 kami bor 4800 ga berilmadi. O'zlar nomlarda. Telefon raqami aytib berasiz. 99 974 69 74 Salomat bo'ling. Egalardan avtomashinalarni ko'rsating degan yurtdoshlarimiz juda ham ko'p. Mana egasidan syomka qilishni boshladim. 2007-yilda ishlab chiqilgan 473 000 yurgani. Bir 40% kraska dedi. Musta ovoz bor dedingizmi, yo'q dedingizmi? Musta ovoz bor dedingizmi, yo'q dedingizmi? Ozgincha bor. Korobka xadoylar qanaqa? Jim. Zo'r xo'p bo'ladi. Bor chixol. Chixol qilingan. Yangi holati yaxshi. Lilonim bo'lgan poliga. Avtomatik sistema bor. Supra degan ekan. 473 000. 78 000 ekan. Adashib taki. 478 000. Ichki holati yaxshi. Musta ozguncha ovoz bor dedi. Ichkariga Xo'p, demak, mana bu yo'llari egasini o'zidan Damas so'raganlar uchun Damas. Metan 65 talik. Bir uzoqroqdan ko'rsatamiz. Mana qaymoq rang, xullas. Oq i qaymoq rang. Iloji bo'lsa oq bo'lsa yaxshiroqmi, lekin kimgadir qaymoq rang yoqadi, kimgadir oq yoqadi. Xolida ozgincha mana bunaqa narsalari bor ekan lekin. Ana. Tarix bermadim o'zingizlar ko'rdinglar. Ana. Mana. Endi aka maqsadimiz sotish, xudo xolasa yo'lida qilib aytsiz, har doim uyingizdan kelib olib ketadiz. Bu yerda sota olmagan joyingizda. Aytaverasiz. 1600 dan ozmoz o'tib beramiz. 4600 dan o'tib beryapsiz. Variant yo'q dedingiz, naqdga dedingiz. Naqd sanaydigan odamga to'ri to'r dedingizmi, to'ri 2 dedingizmi? To'ri 2ga beraveraman. To'ri 2 deng. Ha, to'ri 2. To'ri 2 bo'lsa borursinmi, bormasinmi? To'ri boraversang yana 200 dollar qo'shib. 100 so'm deng. Ha. 4300. 150 so'm qo'shib boraversin. To'y 50 so'mdan qochmang, ha? 4300 naqd beradigan odamga berib yuboryapmiz. Damas 2007 478 ming yurgan ekan. Musta ozgincha, ko'p emas, ozmoz dedingiz. Balonlar holati yaxshi. Oladi hozir metanni gazni qo'yib yuraveradi. Chiqim yo'q. Bo'ldi. Telefon raqamingiz aytib o'rasiz. 93. 268. 9111. Dokument qanaqa dedik? O'zingiz nomingizda. Salomat bo'ling. Labo sura yomunachilar, mana Labo'ni egasidan ruxsat oldik. 2016-yilda ishlab chiqilgan mayda-chuyda petnollari bor, uzar yo'q dedilar. 130 ming yurgan ekan. 2016 bo'lsa. Mashinadan bir ko'rsatib qo'ysak. Xo'p, balonni holatini ko'ring. Balon holat o'rtachadan sal sayozroq, pastroq. Yo'qdan ko'ra bo'laveradi. Lekin bir oy, ikki oy yurasmi, yangilash kerak. To'shachalar qilibdilar, polik yo'q. Polik yo'q mana. Chixol yo'q demoqchi edim aniqrog'i. 130 ming deganda adashmabdilar, mana turibdi. 130 ming adashmagan. Zavod chiqardi sistema. Bu O'zbek Labo'ni kaltasidan ekan. Bor tent. Ha, bunaqa avtomashinalarda ramasi butun bo'lsin. Rama. Mana uzoqroqdan sekin ko'rsatib o'ramiz. Endi dokument qanaqa endi aka bu? O'z nomingizda? Mana orqasini bitta ko'rsatib qo'yinglarchi. Nima mana bunaqa charmlari bor. Charmlar bor. Tenti bor. Bahosini aka kelinchi endi.
bitta gapni o'zidan qolar gap yo'q. Qimmat desak, na aytdi, na bitta sotamiz. Yo'lda qilib aytdim, mo'jazga yaqinroq qilib aytdim, bo'larini aytasizmi? Qanchadan? 2.5. Hozir 6 dedingiz. Yo'q, 2.5. 7000 6000 ga bermadi dedingizmi? Jab, men uzoq gaplashmadim-ku. 6 ga beryapsizmi? Naqdga? Bermayapsiz 6 ga. 6.5 dan o'tib beryapsiz. Bu nima chiqimmi hozir mashinamiz aka? 4ta balonni qo'yib oladi. Bo'ldi, boshqa chiqim yo'q. Gazni quyadi, yuraveradi. O'zlar nomlarida ekan 2016 130 ming yurgan kraska, mayda chuyda petnolari bor ekan-a. 4ta balonni yangi qo'yib olasiz, bo'ldi. 6.5 kam bor. Variant beryapsizmi? Yo'qmi? Bankchi. Bank olib beraverasiz. Bankdan pul olib beraverasiz. Ali Xo'ja Aliyev sizga pulni beradi-yu. Ha, bo'pti. Naqdga ekan. 6.5 kam bor. 6 ga berilmayapti. Telefon raqamingizni aytib bering aka. 93 051 95 60 7. Telegram e-mailingiz bormi? Bor. Salomat bo'ling. Mazoz bo'lsin. Hurmatli yurtdoshlar, 1979-yilda ishlab chiqarilgan 11 motor ekan. Uzoqqa ketib qolmaysiz. Aka kelyaptilarmi? Balonni holati o'rtacha, yomon emas. Hadoy qanaqa endi aka buni? Hadoy yaxshi. Xo'p. 11 motor bo'lsa, xo'p, akkumulyator o'rtacha, jaz zo'r duvormi? Nima? 65 ta alimentami bu? 80 talik. 80 talik? Bo'l, motor moy yemayapti dedingiz. Motor moy yemaydi. Xo'p. Hadoylarni yaxshi dedi. Eshi legrovkalar ham yaxshi ekan. Sekin ko'rsatsak. Mana chixol bor, polik bor. Mana. Dokument qanaqa endi aka, o'zingizdami bu? O'z nomingizda? Xo'p. Mana. Sotiladi. Aka, mana buni ochib yuborsak yaxshi bo'ladi-da. Ochib yuboring. 80 tali temir metan. Kalitni ochamizmi? Tezlashtiramiz. Mana shu yerma? Ha, bo'ldi, buni ham olamiz, xo'p, qo'shib o'g'ramiz. 80 tali mana. Polni ko'ringlar. Pol yomon emas. Endi aka, sal nima deydi, hazil huzuli insob bilan dedi. Yo'lida qilib aytsiz, tezroq sotishga imkon bo'ladi. 10 million bo'ladi. Chichi o'tib berasiz. Ozmos. 100 ming so'mmi? O'tib beraman. 9.5 million deylik. Naqsan edigan odam. Naqsan edigan 9.5 million. 9.5 million. Hozir bitta savol, mashinamiz nima chiqimi bor? Balonlar sal eskiroq ekan, balon qo'yib olish kerak ekan. Bo'ldi, xo'p. 11 79 dediga yilini 79 9.5 million naqsan edik odamga 80 tali temir metani bilan. Ha, do'ylarni yaxshi dedingiz, motor moy yemaydi dedingiz. Buni yili necha aka? 1984-yilda ishlab chiqarilgan 06 bu. Shetda bitadimi buni ishi? Mana shu tomondan ko'rsataveraylikchi. Bu ham ochilmadi-da. O, juda qattiq. Benzinni o'zi. Benzinni o'zi. Polini bitta ko'rsatib qo'yaman. Mana pol. Xo'p, benzinni o'zi bo'lsa, 6 bo'lsa, 11 motor. 11 motor bo'lsa, balonni ko'rsatib qo'y, buni balonni yaxshiroq qanchamcha. Yuraveras. Hadoylar qanaqa aka mashinani? Hadoy qanaqa? Hadoylari zo'rning. Bu mashinada endi hozir hadoy zo'r bo'lsa, balonlar yaxshi bo'lsa, chixollar, motor moy yemasa, poliklar ham bo'lgan bo'lsa, bitta chiqim, chiqim deyish kerak. Metan qo'yib olish kerak ekanda. Bitta metan qo'ysiz bo'ldi aka. 30, lekin shetda bitadi deyapsiz. Shetda bitadi. 11 motor moy yemaydi. Xo'p, akkumulyator mana ko'rdingiz. Mana yaqinroqdan ko'rsatib qo'yib qoling. Yomon emas, mapda ham butun. Yaxshi. Buni bahosini nechta deyapsiz aka?
Bu 28 milyon. Yılı neçin dedik? 80. 80? Doğru. 28 milyondan otu verasız. Bunu 9,5 milyon somdan otu veramız. Naqsa ne dedik adamlarga? Bu oldu. Telefon rakamınızı aytib berasiz. 91'lik. 358. 10. 29. Telegram imolar. Bor. Bu oldu. Ana sizlarga 2 jiguli. Mana qadr dollar 06 so'raganlar uchun 06 avtomashina 1989-yilda ishlab chiqarilgan 06. Qani aka, mashina sekin olamiz. Qatta u. Ballonning holatini ko'ring, ballonlar holatlari yaxshi. Ja yomon emas, ja zo'r emas. 11 motor, rasxod moyi yeyaptimi yo'qmi? Yemaydi. Metan yo'q, benzin dozi. Akkumulyatori yaxshi ekan, ha? Akkumulyatori yaxshi bo'lsa, mana butun. Tuzuk yaxshi 89 dedik 06 11 motor yopamiz balonni ko'rdingiz demak avtomashina hadolar qanaqaki eshikli grovkalar hammasi zo'r bo'ldi xo'p mana chexol polik oddiy sistemalar bor ishlaydi dedi mana bu yo'llari Salonda holati yaxshi ekan. Xullas 06 avtomashina. 89. Aha, ochaverasiz. Hem malades. Zapas bor, zapas, benzinni o'zi ekan. 100 taga qancha yeyapti endi bu aka? 100 taga qancha yeyapti? 100 kilometrga qancha yeyapti? Ha 10 litrga bormaydi. Bu yangi motor. 7 8 motor chatoq bo'lsa, lekin o'sha 10 litr ham yeydi lekin. Motor yaxshi motor, ha? Motor zo'r. Bo'l. Sog'lom yigitlik avtorasmoz edi-ku. Shetta bitadimi ish? Shetta bitadi. Bo'ldi. Endi maqsadimiz sotish. Sal yo'lida qilib ayting, tezroq sotib yuboraylik. Mo'jalga yaqin qilib ayting. 25 dan o'tib beryapsizlar. Savdo bo'ldimi, bo'lmadimi? Qancha bermadinglar? Ha bo'ldi, xo'p. 25 million kam bor ekan, 1989-yilda ishlab chiqarilgan benzin dozda 06 11 motor. Motor moy yemaydi. Olasiz, gaz quyib, gaz qo'yib olish agar bitta rasxod deyish bo'lsa, gaz qo'yib olasiz, bo'ldi shu rasxod. Aka, telefon raqamingizni aytib bering. 25 kam bor. 94 500 07 17. Telegramingmi? Bor, salomat bo'ling. Hurmatli obunachilar, 07 so'raganlar, 2010-yilda ishlab chiqarilgan 07 2010 kraska mash krilo almashgan deyshyapti. Balonlarning holatlarini ko'ring. Balonlar o'rtacha. Xo'p. Almashgan dedingiz, ochib berasiz. Demak, bu 06 motor injektor. Injektor metan bor, temir metanmi? Nechtalik? 65 talik mana reduktor. Xo'p, motor moy yemaydi, yaxshi. Akkumulyator yaxshi. Mana reduktor. Balon hadoylar zo'r, ha? Bo'ldi. Qani aka, oldini yop qo'yaring. Mana bu yo'llarni ko'ringlar. Xo'p, demak, chexol. Chexol polik. Mana rul. Chotki. Zavodskoy avtomobil sistemasi bor. Qani? Nima ashularimi? Ekspertniki bu. Malades. Mana. Mashinani bitta ko'rsating. Mana. So'l yaxshi avtomobil sistema bor. Shu Jigulilarni kamroq so'mga qilishimmi bitta unaqasini aytdimmi chunki Jiguli maskuchlari borlar. Anaqa ashulla qo'y. Aka qani bu orqasini ham ochib ko'rsataylikchi? Ashulla qo'yib oladida. Shuning uchun kelgim kelmaydi bu tomonga. Mana. 07 2010 ko'rdinglar holatlar zo'r. 65 talik ekan metan. Zapas balon bor ekan mana. Zor chotki. Polni ham bitta ko'rsatdi. Polni ham ko'ringlar mana pol.
Bahosini aka yo'lda qilib aytsak, tezroq sotamiz, xudo xolasa. Aytaverasiz. Mo'jalga yaqinroq qilib ayting. Burda so'rab olaveradi. 4000 dan o'tib beryapsiz. Savdo bo'ldimi, bo'lmadimi? Savdo qanchaga bermagansiz? 32 ga bermagansiz. 4000 kami bor. Bo'ldi. Variant nima bo'lyapti? Variant yo'q. Barterchi. Naqd pul kerak bizga, deng. Mashina bor. A bo'ldi, xo'p bo'ladi. Demak, 2010-yilda ishlab chiqarilgan 07 4000 kami bor, naqd ekan. Telefon raqamingiz 94 509 28 80. Telegramingiz bor. Salomat.